Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana bir bor Ismoilov. Uzoq tanaffuslardan so'ng talablarga binoan yana bir bor video chiqarmoqdaman. Va bu safargi video Telos accountingizga logotip va formalarni o'rnatish haqida video bo'ladi. Bilamizki, Telos o'ynaydigan ko'p insonlar biror bir klub yoki terma jamoaga baletchilik qilishadi va o'sha terma jamoaga o'xshab, klubga o'xshab logotip va formalarni bir xil qilib qo'yishni xohlashadi, lekin buni uddalasha olmaydi. Men buni sizlarga bir xil qilib qo'yishni o'rgataman. O'sha Telos accountimizda forma o'zgartiradigan menyusiga kirib, mana logolarni ko'rib chiqamiz. Logo qo'yish 75 ta olmos bo'ladi. Formani o'rnatish esa 150 ta olmos bo'ladi va bizda 183 ta olmos borligi uchun biz sezon pass ochsa kam bo'laver ekan. Mana ko'rib turibsizlar, sezon passga aksiya kelgan. Sizning pastni ko'rdinglar, aksiya kelgani arzonroq ko'rinyapti. Mana shunday tarzda ochiladi. Va bu haqida ham arzonroq ochish haqida ham o'zim video chiqarishga harakat qilaman. Rejada bor endi. Hozir esa o'sha formalarni olishga kelsak ham bo'laveradi. Mana sezon pass ochib oldik va buning bonuslarini olib olsak. Hozir bu bonuslarni olib olsak, logo va forma uchun sarflanadigan olmoslarni yig'ib olamiz va bu sezon pass haqida yana bir bor aytib o'tib ketmoqchiman. Tepada qarasalang, Progress Bank degan yozuv turibdi. O'shanda 154 000 dan oshiq XP yig'ilgan deyilyapti. Endi bu sezonda ko'p o'ynaldi, to'g'ri. Va bunga 155 ta olmos va 3000 tanga ham beriladi. Bu faqat sezon tugaganda. Va yana bizga 155 ta olmos ham qo'shiladi. Hozir esa 353 ta olmos bo'ldi va kirib bemalol formalarni ochishimiz mumkin. Avvalo logotipdan boshlaymiz. Mana 75 ta olmos sarflaymiz logotipga. Mana sarflandi va bu yerga biz o'zimiz yoqtirgan jamoani o'z manzilini qo'yishimiz kerak. Mana Enter logo URL deb bo'lgan. Bu Google'da va ilovalarda bo'ladi. Biz masalan Barsa deb turib yozsak, buni logotipi qo'yilib qolmaydi. Chunki bu URL manzil so'ralyapti bu yerda va biz birinchi bo'lib Play Market'ga kirib, shu Dalasa uchun chiqarilgan ilovasini yuklab olsak, osonroq qo'yishimiz mumkin shu logotipni. Play Market'ga kirib, Dalasa Kids deb qidirsak, bu yerda bizga kerakli bo'lgan ilovalar kelib chiqadi. Masalan, birinchi ilovaga kirsak, mana Dream Kids Soccer 23 forma va logotiplar URL manzillari berilgan ilova. Bu megabayt uncha katta bo'lmaydi. Bemalol tortib olib, o'zingizga kerakli vaqtda formalarni, logolarni almashtirib ishlatsangiz bo'laveradi. Ushbu ilovani mana o'rnatib oldik. Endi esa uning ichiga kirib, o'zimizga kerakli manzil, URL manzillarini olishimiz mumkin. Birinchi bo'lib Alejersey deb yozilgan menyuni ustiga bosamiz va bizga klublarning chempionatlari bo'limlari kelib chiqadi. O'zimizga kerakli bo'lgan mana La Ligani tanlab olsak, mana Barselonani ustiga bosamiz va bu yerda bizga mana kerakli bo'lgan URL manzillar, mana bu yerda kopini bosib tursak, o'sha URL manzillarni o'zimizga saqlanib qila olamiz va u yerga Dalasiga kirib, Barsa deb yozishni o'rniga shu URL manzilni kopiya qilganimizda shunday qo'yishni bosib, o'zimizga o'rnatib olsak bo'laveradi. Shu joyda bir kerakli ma'lumotni qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Hozir biz logotip o'rnatish uchun ishlatgan 75 ta olmosimiz. Bu logotip o'zimizga yoqmay qolgan taqdirda boshqa logotip o'rnatayotganimizda bizdan yana so'ralmaydi 75 ta olmos ishlating deb. Va mana biz o'sha logotip o'rnatayotgan bo'limga kirib olib, o'sha enter degan joyga kirib, bosib turib pastini bosamiz. Ya'ni qo'yishni va confirmni bossak, o'zi shunday o'rnatiladi. Va mana ko'rib turibmiz, logotip ham o'rnatildi. Endi esa formalarni o'rnatsak bo'laveradi. Formalar o'rnatish menyusiga kirib, o'zgartirish menyusiga kirib, 150 ta olmosni bosamiz va bizga yana URL manzil so'raladi, ya'ni forma uchun va bu manzil o'sha biz o'rnatgan Dalasa Kids ilovasida ham bor. Va bu yerda o'zimizga kerakli bo'lgan jamoaning xohlagan formasini yuklab olishimiz mumkin. Ya'ni bir jamoada 6 ta forma bo'ladi. Uning 3 tasi darvozabonlarniki bo'ladi. Mana bu yerda ham mana kopiyani bosib, kopiyni bosib, URL manzilni nusxalab olib, yana bir bor Dalasiga kirib,
xuddi logo o'rnatganimiz kabi qo'shni bosib o'rnatishimiz mumkin. Bu yerda ham yana bir bor qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Ya'ni biz sarflagan 150 ta olmosimiz forma ochish uchun klubimizning 6 ta formasiga ham yetarli bo'ladi va biz formalarni yana o'zgartirayotganimizda, yoqmay qolgan formalarni yana boshqa jamoanikiga tortayotganimizda bizdan yana so'ralmaydi. Va biz mana PSG'ning formasini yuklab oldik. Mana select kit degan menyuni ko'rsalang, mana pastdagi yozuvni o'shani bitta yon tarafga bossak, ikkinchi forma ham ochiladi. Va ikkinchi formaga ham o'zimizga kerakli bo'lgan urul manzilni, jamoalarning formalari urul manzilini shunday qo'yishni bosib, yana bir bor o'rnatib olishimiz mumkin. Va mana biz Talisa Kids ilovasida chiroyliroq va yaxshiroq bo'lgan formalarni ko'rib chiqmoqdamiz. Bu yerda Dalasada chiqmaydigan Bundesliga jamoalarining formalari ham mavjud. Dalasa endi Bundesliga o'yinchilarini qo'shmasligini sababini to'g'risi men ham bilmayman, lekin shunday jamoalarning logotip va formalarini Dalasa Kids ilovasi qo'shgan ekan. Va biz klubimizning ikkinchi formasini Barselonaning asosiy formasi qilib o'rnatishni joiz deb bildik va mana birinchi forma PSG formasi bo'lyapti bizda, uy libosi va mehmon libosi Barselona formasi va bizda yana uchinchi forma ham mavjud. Va biz o'rnatishimiz kerak bo'lgan uchinchi formani Dalasa Kids ilovasidan emas, Google'dan yuklab olsak ham bo'laveradi. Google'ga ham kirib, yana o'sha Dalasa Kids deb yozsak, bizga kerakli formalarning o'ril manzillarini chiqarib beradi. Va mana qidirishni bosdik. Mana birinchini o'zida formalarni ko'rsatib o'tgan, shunga bosib kiramiz yana. Va mana bizga ko'rsatib o'tyapti inglizchada yozilgan o'rul manzillar. Va mana bu yerda jamoalarning formalari pastida o'rul manzillar ko'rsatib o'tilgan. Hatto sa deb turib o'shalarda shunday ustiga bosib turib nusxa olishni shunday bosamiz. Va o'sha biz forma o'rnatishimiz kerak bo'lgan joyga kirib yana o'sha qo'yishni bosib nusxa olgan manzilni shunday o'rnatib olsak bo'laveradi. Mana endi Google'dan nusxalab olgan urul manzilimizni yozib olamiz bu yerga va yana confirm tugmasini bosib, bu ushbu formani ham o'rnatib olishimiz mumkin. Manchester City'ning ikkinchi formasi bo'lib chiqdi. Demak, bu formalarning pastida emas, urul manzillar tepasida turgan ekan va mana bizda darvozabonlarning ham formalari mavjud. Biz jamoamiz futbolchilar formalari 3 xil bo'lsa, darvozabonlarning ham formalari 3 xil bo'ladi. Va biz darvozabonlarga o'rnatayotgan formamiz ham o'sha biz sarflagan 150 ta olmosni ichida. Va mana qarang, ajoyib forma o'rnatildi darvozabonga ham. Biz o'rin manzilni menimcha xato olib qo'ydik-ku. Yoki ko'proq shunaqa holatlarga duch kelamiz biz o'rin manzillarni yuklayotganimizda. Va biz o'zimizga kerakli logo va formalarni o'rnatib olganimizdan so'ng, ularni o'yin davomida qanday ko'rinishini bir ko'rib chiqamiz. Hozir esa biz ortiqcha kuchaytirgichlarni ishlatib olsak ham bo'laveradi. Sezon pass ochganimiz uchun mana bunday 3 talik bonuslar berilgan edi va bu bonuslarni mana ishlatsak, o'yinchilar ajoyib tarzda mana kuchaymoqda. Di Mariya ham yaxshi futbolchi deb o'ylayman. Yomon bas bir tomondan 91 bittalik kuchaytirgichlarni ham ishlatib olamiz. Olmoslarni ham ishlatib yuborsak bo'laverar ekan. Fitnessga berib Daniel Alves va Ibrahimovichlarni tezliklarini oshirib qo'ydik va mana bizda Icardi ham ajoyib tarzda full bo'ldi. Yomon bas tezliklar 100-100. Satar, ya'ni kuchi 99 bo'lib, ajoyib. Ushbu akkaunt Dalasa 22 da tuzilgan bo'lib, yo'qolib ketgan o'yinchilar va darajasi pasayib ketgan o'yinchilardan tashkil topgan. Va mana Dalasa 23 ga ham kelib, yana o'sha darajasi pasayadigan o'yinchilar yoki yo'qolib ketadigan o'yinchilar olib qo'yilyapti. Neymarni hozir olmasak bo'laveradi, darajasi tushmasa kerak. Keyin hamma o'yinchilar full bo'lgan paytda Neymar olinsa, o'sha o'zimizga kerakli bo'lgan holatda, o'zimizga yoqadigan holatda bemalol full qilib olsak bo'laveradi.
Va endi asosiy mavzuga qaytamiz. Logo va formalarni o'yin davomida ko'rinishi mana hozirdan Barcelona formasi va Barcelona emblemasi bilan Manchester Cityga qarshi o'yin. O'z jamoamizdan Barcelona deb his qilib o'ynab, mana bunday gollar urishimiz mumkin. Ajoyib mana formalar yaxshi yarashgan holatda turibdi. Hoppana. Bada yengil urilgan gol. Ushbu forma va logotiplarga mana bunday gollar yarashadi. Uzoqdan Cristiano Ronaldo'da ajoyib tarzda urilgan gol, mana yana darvozabon xato qildi bu yerda. Lekin formalar yomon emas, mana ajoyib ko'rinmoqda. Agarda akkauntingizni boshqa telefonga o'tkazsangiz, narigi telefonda bunday formalar, logolar ko'rinib turmaydi, chunki o telefonga urul manzillari yuklanmagan bo'ladi va narigi telefondan urul manzillarini bemalol yuklab olasizlar. Sizlardan yana 150 ta olmas va 75 ta olmas so'ralmaydi va akkauntni oxirgacha, umrida oxirgacha shunday yuklab olingan holatda turadi. Dalasa akkauntga logotip va formalar o'rnatish haqidagi videoyim mana shulardan iborat edi. Va keyingi videolarda sizlar uchun o'zimiz logotip va formalar yasab, akkauntga qo'yishni o'rganamiz. Hozircha shu videoga ham rozi bo'lib turasizlar. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.